Kecha Favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimidagi gidrometeorologik jarayonlarga ta'sir ko'rsatish boshqaruv xizmati Samarqanddagi atmosferaga ta'sir etgan. Samarqand, Namangan va Surxondaryo viloyati aholisi bu kabi ta'sir jarayonlarini tez-tez guvohi bo'lishadi. Aholi tomonidan bu jarayon bulut tarqatish, yomg'irni haydash jarayoni deyiladi. Ammo bu unday emas. Bu ta'sir atmosferada suv bug'larini birlashib, muzlab dolga aylanmasligi uchun atmosferaga yog'li kumush zarrachalari sochishi orqali amalga oshadi. Dol hosil bo'ladigan yacheyka bulutlari razmerini kattalashtirish orqali xavf kamaytiriladi. Bu kichik alazayn raketalari yordamida amalga oshadi deyiladi xabarda.